Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar uchun Janome 15 xil chok tikadigan mashinkalarning turlari va narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Mana Mix 77 modelimiz. Shu 15 xil chok tikadi. 15 xil chokning ichida mana 1 2 3 4 qilib ko'rsatyapmiz nomer bilan. Petla ham ochadi. Bu degani izma. Izma ham ochadi. Undan keyingisi mana 23-20 modeli 23-20 modelida 15 xil chok. Bunda ham xuddi shu, faqat tashqi ko'rinishidagi gulida farqi bor. Bu mashinkalarimiz narxi 2020-yil 4-noyabrga davlat kursi bo'yicha 1 million 700 ming so'mga to'g'ri keldi. 1 million 700 ming so'm. Bu tomonda mana shu Janome mashinkamizni boshqacharoq nomlangan modeli. Bunda ham shu 15 xil chok. 15 xil chok. Faqat tashqi ko'rinishida ozgina farq qiladi. Ishlashlari yaxshi. Yaponiyaga texnologiya, Tayvanda terilgan. Mana bu yerda Parijda nomlangani bor. 331 model bilan kelgan. Ovozlari yo'q hisobda. Pastokda ham ishlaydi. O'zini ichida lampochkalari LED. Hech qanaqa kuyib qoldi, boshqasini olaylik degan narsa bo'lmaydi. Ko'pchiligi tavsiya qilyapmiz. Mana shu modeldan juda ko'p sotganmiz. O'tgan yil ham 15 xil chok. Mana. Bitta lapkalari hamma yo'q, o'sha metallski, hech qanaqa nuqsoni yo'q. Yana bir yosh o'rganayotgan chevarlarimizga juda bir hali qiziqarli tuyuladixon. Mana bu mushukchan rasmi bor. 23-20 modelimizdan keldi. Lekin hozir bundan ko'p emas, ozroq. Buni ham narxi o'sha kurs bo'yicha 2020-yil 4-noyabrga kurs bo'yicha 1 million 700 ming so'mga to'g'ri keldi. Mana bunda hozir 18 xil chok deb ko'rsatyapti. Ko'pchilik tushunmaydiki, 18 xil chok bor ekan, bunda 15 xil deyapti deb. Yolg'on bo'lmasligi uchun men sizga bir narsasini tushuntirib o'taman. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, mana 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi nomerdagi choklar faqat to'ri chok. Faqat ikkitali, bittali shunisi bilan farq qiladi xolos. Lekin bunda ham o'sha 15 xil chok. Ichki tuzilishi bir xil, tashqi ko'rinishidagi mana plastmassadan qoplangan korpusdagi rasmlari, nomerlari bilan farq qilaveradi. Lekin ichki tomondagi ishlashiga, boshqa narsasiga zavodda o'zidan 2 yil garantiya beriladi. Biz 1 yil garantiya qilib beraveramiz. Sababi 1 yil sinov uchun. Albatta u 5 yil 10 yil ishlaveradi. Biror marta hali bizga buzuq chiqdi yoki bo'lmasam ishlamayapti deb shikoyat qilishgan yo'q inshaalloh. Janome mashinkaning qulaylik tarafi joy egallamaydi. Ishlatib bo'lganingizdan keyin o'sha o'zingizni kerakli o'sha shkaflarni ustiga ham yoki boshqa joyga ham olib bemalol ishlatishingiz mumkin. Yana bitta qulaylik tarafi, og'irligi ham shu 5 kilo, 5.5 kilo atrofida. Mana. 5 kilo, 5.5 kilo atrofida. Birorta joyda yosh katta onaxonlarda birorta pardalarini yoki boshqa narsalarni uylariga borib bitqizib tikib beradigan bo'lsangiz, bemalol ko'tarib mashinaga yuklaysizda, olib borib tikib bitqizib olib kelaverasiz. Bu yerda yana bitta boshqacharoq modelimiz bor. Mana Chayka 110 modeli. Bunda o'sha 8 xil, 10 xil chok tikadi. 10 xil chokning ichida bunda ham petla bor. Buni narxi 1 million 200 ming so'm. 1 million 200 ming so'm. Agar Janome mashinkasini sotib olmoqchi bo'lsangiz, shu opisaniyaga ham qo'yib qo'yamiz. Videoda oxirida ham yozib qo'yamiz. Telefon nomerimizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz adresimiz Farg'onada, Toshkentga ham dastlabki qilib beraveramiz. Shikarobkalarda chiroyli qilib boradi. O'sha yerdan olishingiz mumkin. Sog' bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha sog'omon bo'linglar.